Yoqmatlik vositalarining inson salomatligiga salbiy ta'siri haqida juda ko'p gapiriladi. Narkotik moddalarni iste'mol qilish markaziy asab tizimining faoliyatiga jiddiy ta'sir ko'rsatib, qaramlikni keltirib chiqaradi. Buning oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Shunga qaramay, ayrim fuqarolar zahri qotilni iste'mol qilib, o'z umrlarini xavf ostiga qo'yishmoqda. Ushbu illatga qarshi kurashish va uning oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Uning doirasida giyohvandlik vositalari savdosi va iste'moli bilan bog'liq bir nechta holatlar aniqlanib, bartaraf etildi. Giyohvandlikni shak shubhasiz zamonamizning eng xavfli illatlaridan biri desak adashmagan bo'lamiz. Afsuski, uning qarmog'iga ilinayotganlar soni hamon ortib bormoqda. Yanada ayanchlisi, giyohvandlik to'riga tushayotganlar asosan yoshlarni tashkil etayotganidadir. Jumladan, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan Uchtepa tumani Quvnoq 4-tor ko'chasida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida 200 gram gashish giyohvandlik moddasini olib ketayotgan 2 nafar fuqaro qo'lga olindi. Shu mashinada giyohvand vositalarini вообще upadriblyat qilish kerak emas. Ko'pchilikning oldida 100 ming yerga qaraydi. Bunaqa ishlar bilan o'zi shug'ullanish kerak emas. Pushaymonmiz yo'qmi? Albatta. Olib borilgan tezkor tadbirlar jarayonida aniqlanishicha narkotik modda Qosimov hamda Asrorxo'jayev boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomobil salonida bo'lgan va daliliy ashyo sifatida olib qo'yilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, har ikki fuqaroga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlandi. Ayni vaqtda tergov harakatlari davom etmoqda.